Bu yıl bahorda Yeşil Makon loyihasi doirasida mamlakatimiz bo'ylab 125 million tup ko'chat ekish belgilangan. Shuna kelib chiqib, avtomobil va temir yo'l bo'ylari, daryo va kanal yoqalarida mahallalar, ko'chalar, ko'p qavatli massivlarda daraxt va gul ekish, ozodalikni ta'minlash ishlari amalga oshirilmoqda. Surxondaryodan muxbirimiz xabar beradi. Kuni kecha davlatimiz rahbari raisligida Yashil makon loyihasi doirasida bahorgi ekish mavsumini tashkil qilish hamda chiqindilar bilan ishlash tizimini takomillashtirish yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ko'chat ekish bu vijdon ishi ekanligi ta'kidlandi. Ana shu da'vatga xayrixohlik bildirgan surxondaryoliklar dam olish kunlarida ko'chat ekib, yashillik yaratishni chin insoniy burch deb harakat qilishdi. Vohada bahorgi mavsumda 10 million 25 tup mevali va manzarali ko'chatlar o'tkazilishi rejalashtirilgan bo'lsa, ayni kunda rejaning 67.9% bajarildi. Her bir ekilgan ko'chatni platformadan o'tkazyapmiz. Uning joylashishi, turi, soni, sug'orish tizimi mavjud emasligi, manzilli dasturda nimaniki ko'rsatilgan bo'lsa, tuman hokimliklarimiz tomonidan shu ko'chatlarni ekib beraman degan bo'lsa, aynan shu ko'chatlarni ekish ekmasligi haqida biz e'tiborni qaratyapmiz. Shu kunga qadar magistral kanal va meliorasiya tarmoqlari yoqalaridagi minglab gektar yer maydonlaridan unumli foydalanilmagan edi. Davlatimiz rahbarining ko'rsatmasiga asosan mana shu hududlarni ham ko'kalamzorlashtirishga kirishildi. Qiziriq tumanining Gulzor mahallasi hududidan o'tgan Sherobod mashina magistral kanali bo'yida 5 qatorli qilib tut, tol, terak va jiyda ko'chatlari ekildi. Bu joylarda 50 yildan beri hech nima ekilmagan joy, yangi o'zlashtirilyapti. Prezidentning tashabbusi bilan 10 mingdan oshiq qiziriq xalqi to'plangan. Yangi nihollar o'sib chiqadi bu yerdan. Yangi ish o'rinlari yaratiladi. Yashil makon loyihasi kabi bevosita ekologiyaga ta'sir etuvchi asosiy omillardan biri hisoblangan chiqindilarni qayta ishlash masalasi ham bugungi kunning muhim vazifalaridan biriga aylandi. O'tkazilgan videoselektor yig'ilishda endilikda hududlarda obodonlashtirish, tozalikni ta'minlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinishi belgilandi. Ko'p qavatli xonadonlarda aholini chiqindini saralagan holda shaxobchaga olib borishga rag'batlantiradigan tizim joriy etiladi. Tadbirkor esa qayta ishlanadigan foydali chiqindini aholidan sotib oladi. Qattiq va maishiy chiqindilar, ikkilamchi mahsulotlarni sotib olish qutilarini taqdimot qilib ko'rsatdik. Bundan tashqari hozirgi vaqtda bizlarga qo'shimcha ishimizni yuritishimiz uchun 22 ta yangi texnikalar berildi. Bunda biz shaharda yangi zamonaviy 60 dan ortiq beton konteynerlar o'rnatib chiqdik. Bundan tashqari 100 dan ortiq yangi 1 kubalik temir qutilar o'rnatib joylarda qo'yib chiqdik. Hozirda shahrimizda 33 ta chiqindixona mavjud. Buni hammasini qayta rekonstruksiya qilib, zamonaviy chiqindixonalarga aylantirish niyatimiz bor. Albatta, omilkorlik bilan amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar manfaatli tashabbuslar evaziga kutilgan natijalarga erishish imkonini berishi bilan ahamiyatlidir.